Assalomu alaykum, Sanjarbek us kanalining hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning dushanba kuni 25-yanvar, biz Farg'ona viloyati Farg'ona tumani Qo'rg'ontepa qishlog'idamiz. Dog'oza sizlarga sotiladigan gibrid novoslar haqida suyumka qilib beramiz. Agarda videolarimizda kamchilik, xatolar bo'lsa, albatta uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyalarda qoldirishlaringiz mumkin. Kanalimizda mehmonlar bo'lsa, bir marta podpisata tugmachasini bosib qo'ysangiz, siz biz kirgizib olayotgan videolar birinchilardan bu ko'rishga muyassar bo'lasiz. Şimdi o gün bizden yıraklaşmayın, biz sümkeni boşladık. Mutlulabına açalım, sümkemizden boşladık. Bitti hazır harika gibrit nuvatçılar, bitti sementerliğe çatışkeni yan var. Anguski çatışkenler yan var. Bana bana misal için sementerliğe okşaydı. Kala tokalı var yani, bunu sen bana o demek ki. Okboş, kısaltan okboşlarla okşaydı bana, geri fotka okşaydı. Ne buna, ola bile bu kadar okşaydı kardeşim, biz ola bile. Hammasi har xil. No istun. Istun padodalarga o'xshaganlari bor ekan bitta mana. Hammasi yuvosh novoslar. Bitta gidetrik vazni 220 kilodan 260-270 kilogacha chiqadigan vestdagi novoslar hammasi. Mana olasi ham juda baland ekan. Mana undan tutib shuna qarang. Chiroyli. Hozir pastda ham yana narga qo'tadi ham bor ekan, ularni ham ko'rsatamiz. Bu yerda hozir aytganimiz 220 kilodan 260-270 kilogacha chiqadigan VST trivazm ular. Ularni tanlab olishga 14 milliondan kam bor deyapti. Bemalol telefon nomerlar qoldiramiz. Qaytaraq qilgin. 14 milliondan kam bor. Xohlasa aloqaga chiqib kelisha olasizlar. Bitta hozir semental mollarimiz ham bor ekan, bo'g'ozlar, ularni ham ko'rsatamiz. Pastda bularda sal kichikroq variantlari ham bor ekan, ularni ham ko'rsatamiz. Agar kimga ma'qul kelib qolsa, nomerlarni aytamiz. Aloqa chiqsa 14 million deganimda 14 millionga siz olmaysiz, 14 millionga bularni nima qilishmaydi, yo'lda qilib berishadi. Bexijolat telefon qilaveringlar. 1-2 million avvag'i gaplashib olaverasizlar. Bitta misol uchun 14 million degani bilan aniq 14 millionga siz olmaysiz. Yoki 14 millionda turib qolmaydi, kelishaverasizlar. Kami bor deyilyaptimi, bemalol telefon qilaveringlar. Qimmat qimmat demasdan bexijolat telefon qilib talashib tortishib olsanglar bo'laveradi. Hozir mana hozir ko'rsatamiz nanga sementallarni ham. Bitta juda katta ferma ekan, bitta har xil har narxida katta novoslar ham bo'lgan, ularni ham bir ko'rsatib o'tib ketaman. Xohlasa agar ruxsat berib, mayli olavering desa, ularni ham ko'rsataman. Mana shu olabuqa ham zo'r ekan lekin. 14 milliondan kam bor hozir bularni. Mana sementalimi suzmaysanmi qilib? Ha? Vashu bu. To'qol variant. Bu bo'g'oz ekan, hozir nechinchi qoringa bo'g'oz? Mana vashu dahshat ekan. Kattaligini qarang buni. Mideti meni bo'yim 1.73 chiqsa, bu mendan hozir 10 santimetre bağıp küçük bir bu da 63-155 şunlara çıksa gerek. Juda katta bu ekan lekin. Yaxshi semental. Başka katta ekan lekin bu. Mana har xil mollar bor, bu yerda hozir ko'pincha mana shu golusherni kechirasizlar. Sementalimizni sotiladi deyapti bo'g'oz. Nechinchi qoringa edi bu? 3-chi qoringa necha oylik? 8 oylik. 8 oylik bo'g'oz ekan. 8 oylik bo'g'oz. U nargizni ham ko'rsatamiz hozir. Puli qancha aka buni? Ustida gaplashaverasizlar-da. Bo'ldi, ustida gaplashaverasizlar. Mana ikkalasi ham sotiladimi bu? Bu ikkala sementalimiz ham sotilar ekan mana. Bunisi 3-chi qoringa, bunisi nechinchi qoringa ekan? Bunisi 2-chi qoringa ekan, bunisi 3-chi qoringa bo'g'oz. Buni ham o'sha Vashkotdan olgan ekan lekin. Turib shuna qarang. Agar shunaqa novos bo'lsa bormi buqa? Bittadan oshib yesib beradi, aniq. Hozir agar yonimda to'xtatib bo'lsa, tenglashsak, mana hindami yuvosh, yuvosh yuvosh ekan bu. Qashlatoradi mana. Ho. Bemalol ketaveradi. Mana hozir bitta pon silovlar tashlab ketishyapti. Juda katta firma ekan bu tomon. Mana bunimiz 2-chi qoringa bo'g'oz. Ustida gaplashaverasizlar, telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Hozir bularni telefon qilsa o'zlari aloqaga chiq. Aloqaga chiqsa pulini aytamiz, o'shanga qarab kelishamiz deyapti. Otlobni chini kichikroq variantlardan mana oq boshlardan belgalovlardan. Bo'ldi aka, belgalovlardan. Bitta hozir nechta bor?
4'te, 5'te, 6'te, 7, 8, 9, 11'te. 11'te var ki, yine sal kiçik rağlardan. Narkı buladık, narkını üstüde yaplaşamız iş yaptık. Hazır nömrlerden kaldıramız. Narkıda 5-10 tane onu vasıla bulduk, onlardan kurs atalımız. O şenlendeki nömrler aytamız. Fakat videonun ahırı geçen kurduk. Kodlar, kuatlar, like'lar, basıp tutuyorlar. Alakaya çıksaylar. Bu oldu. Uzağlardan eğer o mahçı bugünler, o baha taraftan, yok ki başka koşni oluyatlardan o mahçı bugünler, yani benim olan mahçilerimiz vardı iş yaptı, dastafkasını yani kirlisiyle bu oldu. Kıberamız iş yaptı. Bunu fakat pulunu üstüde yaplaşamız işte, yukarılığa açıksaylar, yaplaşıp, mağla orasıyla, tatazı gen, tatı bir olsan bizi giyordu işte. Ayağı gen, tatı oramız iş yaptı. Türk vazim ki, benim olan alakaya çıkı odaslar, hürmetli abunayızlar. Hürmetli obunachi, bir judayam katta ferma ekan, birinchi marta kelishim. Hozir bu yerda mol sog'ish jarayoni ham bo'lyapti ekan. Bu yerda o'tib ko'rsatib o'tib ketaman. Nariyoqda ham 300 ta, 400 ta chinov vaslar bor ekan, nariyoqda ularni ham ko'rsatamiz. Hozir bu yerda mollar sog'yapti ekan. Bu yerda har xil Goldstein, Simmental turi ham bor ekan bu yerda. Mana mollarga yemlarni ham qo'yib qo'yishibdi. Hozir bu tomonda mollarimiz yo'q. Endi keyin kirar ekan. Mana hozir sog'yapti, apparatda sog'yapti mollarni. Mana sholxalar hamma yo'q bor. Apparatda sog'ishyapti. Semental sog'yapti hozir akamiz. Mana Goldstein mollar, Semental turidan bor ekan bu yerda. Omon malades firmani qilgan odam. Hammani ham shunaqa firmasi bo'lsin, O'zbekistonimizda shunaqa firmalar ko'paysin. Rivojlanaversin. 15 ta bor ekan, bular ham qutiga keldi. Bo'ldi, mana bu yoqda ham hozir 10 Ha? 15-tacha nov bitta ham bor ekan. Bu orasida bitta xunajim bor ekan. Qolganlari hammasi nov bo'lsa, kichik, katta har xilidan bor ekan. Bu yerda qizil shvetlarga o'xshaganlari va angusga o'xshagani ham bor ekan. Xilidan hozir nomlarni aytib o'tib ketamiz. Pulini faqat ustida gaplashamiz deyapti. Telefon qilib aloqaga chiqsanglar, bemalol gaplashasizlar. Narxini ustida kelishasizlar. Uzoqlarga yaxshi nima tomonga dastavkasini qilib beramiz deyapti. Mashina bor ekan. Xudo xolisa narxini uni ham dastavkani ham narxini kelishib qolsanglar bo'ldi. Mana ha? Hozir nomini aytamiz aka, nomini hozir aytib qoldiramiz. Bitta ikkita nomlar bo'lsa, uni qoldirib, behijolat aloqaga chiqaverasizlar. Aka, nomini beravering. 91. 91lik. 669. 2469. 2469a, yana bormi yo'qmi? Ana shu nomerga telefon qilaverasizlar, hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, shuningdek SMK'miz oxiriga yetdi. Agarda videolarimizda kamchilik, xatolar bo'lsa, albatta uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, like, yoqmagan bo'lsa, dislike bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirishlaringiz mumkin. Sizlardan iltimos, kanalimiz uchun podlisa qilib, podlisa tugmachalarini bosib, qanaqa guruhlar bo'lsa, tarqatib olishga harakat qilsanglar, biz ham juda ham xursand bo'lardik. Kanalimiz rivojlanib ketsa, shunaqa zo'r-zo'r filmlarga borib, SMK qilishga harakat qilamiz. Shunday ekan, bizdan yiroqlashmasdan faqat like deb boshlab dumlab tursanglar bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi SMK'larda ko'rishguncha o'zingizlar ehtiyot qilinglar.